Allohning qudratini ko'ring. 34 yoshli ona birdaniga 10 nafar chaqaloqni dunyoga keltirdi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Iltimos ushbu ibratli videoroligimiz YouTube'da keng tarqalishi uchun like va podpisatsiya tugmachasini bosib, ehson qilishni unutmang. Ushbu voqealar hech qanday afsona emas. Aynan shu kecha kunduzda sodir bo'lgan yana bir mo'jizalardan biridir. 34 yoshli ona birdaniga 10 nafar chaqaloqni dunyoga keltirdi. Saudiya Arabistonining 34 yoshli fuqarosi muvaffaqiyatli 5 nafar egizakni dunyoga keltirdi. Bu haqida bugun 7-noyabr kuni Saudiya gazetasi mahalliy nashrining elektron versiyasida xabar etilgan. Qayd etilishicha, chaqaloqlar 4-noyabr kuni Saudiya Arabistoni qurolli kuchlarining mamlakat shimoli-g'arbida joylashgan Tabuk shahridagi Qirol Salmon nomidagi gospitalda tug'ilgan. Ta'kidlanishicha, ayol bir necha hafta ko'rsatilgan tibbiyot muassasasining akusherlik va ginekologiya bo'limi mudiri Atiy Al-Zahroniy boshchiligidagi shifokorlar nazoratida bo'lgan. 10 nafar yangi tug'ilgan chaqaloqlarning har birining vazni 950 grammdan 1100 grammgacha, ya'ni o'rtacha 1 kilogramdan ekanligi aytilgan. Ularning barchasi mutlaqo sog'lom. Ha do'stlar, bu dunyoda mo'jizalar ko'p. Albatta, ularni kuzatib borish uchun ushbu videorolikka like tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Albatta, videorolikni do'stlaringizga ham yuboring. Kommentariya qismi siz uchun muntazir.